Фумигатсия бу нима? Фумигария сўзи лотинча фумигате димлаш, тугатиш дегани маънони англатади. Фумигатсия зараркунандалар ва ўсимликларнинг патогенларини захарли буғ ёки газлар, яъни фумигантлар билан захарлаш орқали йўқ қилиш демакдир. Бугун фумигатсиянинг ўнлаб турлари мавжуд ва биз уларнинг айримлари ҳақида тўхталиб ўтамиз. Bugun eksport va import qilinayotgan barcha mahsulotlar karantin talablariga javob berishi kerak. Xususan yog'ochlar ham. Yog'ochlar asosan Rossiya Federatsiyasidan mamlakatimizga kirib keladi. Ammo barcha yog'ochlar ham fumigatsiya qilinmaydi. Demak, jarayon bilan tanishamiz. Shuni ko'rib turganlaringiz, yog'och mahsuloti to'sin hisoblanadi. To'sinlar O'zbekiston Respublikasiga Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston va Qirg'iziston mamlakatlaridan keltiriladi. Biz fumigatsiya jarayon, fumigatsiya ishlarini faqatgina o'sha yog'och mahsulotlarini po'stlog'i bor qatlamlarida, po'stlog'i bor yog'och mahsulotlariga fumigatsiya qilinadi. Sababi po'stloqli mahsulotlar karantin obyektlarining tashuvchilar hisoblanadi. Bularning orasida o'sha g'umbagi tuxumlari, zararkunandalarning tuxumlarini tashish va qurtlari ko'p bo'lgani uchun mana shuni fumigatsiya qilamiz. Asosan yog'och mahsulotlariga Fosfinal, kvikfos, maktaksin kabi kimyoviy dori vositalaridan foydalanamiz. Avtotransport vositalari yoki vagonlarda kirib kelgan to'sinlar yerga tushgandan keyin mana bunaqa salafan plyonkani ustiga hamma yog'ini yopamiz. Hamma yog'ini yopib, germetichnik qilamiz. Bunda mana eng pastiga yopishga qum to'ldirilgan qoplardan foydalanamiz. Sababi mana bu oralaridan havo chiqib ketishi kerak emas. Ya'ni ichkaridan tashqariga, tashqaridan ichkariga havo kirishi kerak emas. O'shanda ichidagi zararkunandalarga yaxshi ta'sir qilib, yaxshi effekt beradi. Mana hozir ko'rib turganlaringizdek, bular qum to'ldirilgan qoplar bilan yopilgan. Men bu salafan bilan hamma tomon, to'rtta tomonni ham o'rab chiqqanmiz. Shu obyekt fumigatsiya jarayoniga tayyor. Endi doridan foydalanish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Xodim o'zini maxsus kiyimi bor. Maxsus kiyim, maxsus perchatka, maxsus spetsodejdamiz bor. Foydalanayotgan kimyoviy preparat zaharli gaz. Bu o'zidan zahar chiqargani uchun xavfsizlik qoidalariga to'liq rioya qilinishi kerak. Ushbu dori vositasi fosfinalimiz havo haroratiga qarab, havo harorati qanchalik yuqori bo'lsa, shuncha tez reaksiyaga kirishadi. Havo harorati pastroq bo'lganda sekinroq reaksiyaga kirishadi. Hozirgi havo haroratida o'sha 20 minut uzog'i bilan reaksiyaga kirishni boshlaydi. Va qo'y bo'lgandan keyin norma, misol, mana bu obyektimiz 120 kub bo'lsa, 5 gramdan qo'yadigan bo'lsak, 600 gram dorimizning rasxoti bor. 600 gram mana shunga ishlatamiz. Dori vositalari hamma tomoniga qo'yib chiqiladi. Shaxmat shaklida qo'yiladi. Misol uchun eng kamida 10 ta joyga qo'yamiz. Sababi hozir bitta joyga qo'yib qo'ysak, nari yo burchagiga dorini yetib borish qiyin bo'lib qoladi. O'shaning uchun hamma yog'iga teng taqsimlab tepasiga, pastiga, yonlariga hamma yog'idan kirib qo'yib chiqiladi. 600 gram 72 soatdan kam bo'lmagan muddatda turadi. Undan oshiqroq tursa ham ziyoni yo'q. Tursa turadi. Lekin 72 soatdan kam bo'lishi kerak emas. Chunki zararkunanda biz bilamiz, traxeyalar orqali nafas oladi, havo bo'ladi-da, uni o'zida, o'zining tanasida havo yig'ib oladi-da. U qancha gaz urganingiz bilan agar kam muddatda ochib qo'ysak, masalan, bir kunda 24 soatda ochib qo'ysak, u o'lmay qoladi. O'sha 72 soat uni o'lishiga yetarli muddat hisoblanadi. Bugun zamonaviy texnologiyalar barcha sohalarga kirib bormoqda. Xususan fumigatsiya tizimiga ham. Shu paytgacha yog'och paddonlarni fumigatsiya qilish uchun 3 kun sarflangan va buning uchun klyonkalardan foydalanilgan. Bu esa ko'p mablag' sarflanishiga va ish unumdorligining pasayishiga olib kelgan.
O'zdav karantin inspeksiyasi taklifiga binoan Turin Politexnika universiteti mutaxassislari tomonidan mana bunday termokameralar yaratildi. Bugun ushbu termokameralarda yog'och paddonlar fumigatsiya qilinmoqda va bu o'rinda paddonlar fumigatsiyasi muhim sanaladi. Bu yog'och paddonlarimiz qishloq xo'jaligi mahsulotlarini chet elga eksport qilayotganimizda mahsulot ustiga ortilib jo'natiladi vagonlarda, furalarda. Endi bu deganiki, chet elga borganimizdan keyin, yuborganimizdan keyin chet el karantin inspektorlari bizga bizga o'xshagan xodimlarimiz buni nazorat qiladi. Buni ichida karantin obyektlari bo'lishi mumkin, qutqumisqalar bo'lishi mumkin, hasharotlar bo'lishi mumkin. Mana bu yog'ochlar ichiga kirib ketadi-ku, buni ko'rish, bilish juda qiyin bo'ladi. Shuning uchun bu kameramizda mana bu yog'ochning ichidagi qutqumisqalarni o'ldirishga bizga juda katta yordam beradi. Bunga hech qanaqa kimyoviy ishlov berilmaydi, faqat issiqlik bilan bartaraf qilinadi xolos. Namlikni saqlaydigan konteynerimiz bor-da, bu konteyner o'zini namligini ushlagan holda buni qutqumisqalarni o'ldirishga issiqlikka hech qanaqa ta'sir qilmaydi-da bizga. Namligi turadi, chunki agar bu namligi bo'lmasa, bu taxtalarimiz issiqqa ezilib, titilib qoladi-da. Bu degani brak bo'ladi, biz buni ishlata olmaymiz. Bizda konteynerimiz bor, apparatlarimiz, texnologiyalarimiz yaxshi, xullas namligini ushlagan holda qutqumisqalarni 100% o'ldirib beradi. Bu fadonlarimizni bir safar emas, 5-6 martadan ko'proq ham ishlataveramiz-da buni. Demak, endi termokameraning ishlash uslubi bilan tanishamiz. Bu mutaxassis fikricha murakkab emas va shu bilan birga 100% kafolatlidir. Mana bugun biz termokameramizni ish boshlanish jarayonida turibmiz, mana buni qo'shamiz. Mana termokameramiz yondi. Endi bu yongandan keyin mana buni ichkarida gradusi bo'ladi-da. Temperaturani soatga qo'yadigan ma'murlarda bemalol ichida rejimini ko'rib olsak bo'ladi. Va buni yopamiz. Yopganimizdan keyin apparatimizni qo'shamiz. Apparatimizni qo'shganimizdan keyin mana bu gradusini ko'rsatadi, rejimga qo'yamiz. Mana bu birinchi apparatimiz. Termokamerani ichidagi tepani, ya'ni o'rtadan tepa baland tomonini gradusini bizga to'liq ko'rsatib beradi. Mana bu o'rtadan pastki tomon gradusni necha gradusgacha ko'tarilishigacha ko'rsatib beradi. Mana bu apparatimiz oxiriga datchigimiz esa mana bu faddonni ichidagi, mana bu faddonni ichidagi ichi uni o'ltirish juda qiyinda. Mana bu karantin obyektlari bo'lishi mumkin, qutqumisqalar bo'lishi mumkin. Shuni mana bu gradusni 56 gradusgacha kutamizda. Bu degani oldinlari masalan 3 kun 4 kunlab qolib ketadigan bo'lsak, bugungi mana bu yangi texnologiyalar sababli bizga uzoq 3 soat yetarli bo'ladi-da. 56 gradusga chiqqandan keyin bemalol borib apparatimizni ko'rib, o'chirib, borib fotonlarimizni chiqarib, ichidagi qutqumisqalarni ko'rib, o'lgan o'lmaganligini isbotlashimiz mumkin. Bu apparatimiz mana bu foton padomisi, padonimizni ichiga mana bu gradusini o'lchash uchun-da, mana bu ichiga mana bu qo'yganimizda, mana bu ichiga solamiz, mana ichiga solamiz. Mana qo'yganimizda ichkariga qo'yganimizdan keyin haqiqatdan ham mana shu 56 gradusdan oshgan oshmaganini tekshirishimiz uchun bilib beradigan bu apparatimizda uskunamiz bu. Chunki hozir ichkarida apparatimiz 56 ko'rsatayotganini biz ko'ryapmiz, lekin buni ichini hali biz tekshirib ko'rmadik. Bu maxsus apparatimiz shundan iboratki, mana ichidagi 56 gradusdan oshganligini bizga bir yordamchi kuch sifatida ishlatamizda buni tekshirish uchun. Mana deyarli 2,5 soatdan so'ng yog'och paddonlar to'la fumigatsiya qilindi va ular foydalanish uchun tayyor. Mutaxassislar yana bir bor ularni ko'zdan kechirib, O'zbekiston xususan Toshkent viloyatida paddonlar fumigatsiya qilingani to'g'risida shtampni bosishadi va tadbirkorlarga topshiriladi. Har bir ishlab chiqarish korxonasi o'z omborxonasiga ega. Ko'plab tadbirkorlar omborxonalar fumigatsiyasiga u qadar jiddiy e'tibor bermaydi va natijada bu yerda saqlanayotgan mahsulotlarga zarar kunandalar jiddiy zarar yetkazadi. Toshkent viloyatidagi ishlab chiqarish korxonalaridan birining omborxonasi fumigatsiya qilinmoqda. Qishloq xo'jalik mahsuloti saqlanadigan omborxonalar bir yilda kamida bir marta zararsizlantirishlari olib boriladi. Xodim birinchi navbatda texnika xavfsizlik qoidalariga qattiq rioya qilgan holda maxsus forma kiyib, respiratorlardan foydalangan holda ishni amalga oshiradi. Bo'lmasa o'zini zaharlab qo'yish kuchli ehtimol. Qishloq xo'jalik mahsulotlariga saqlanadigan omborxonaga alyuminiy fosfat yoki maktaksin, fastaksin, kivikfos, fosfinal kabi bir qancha tabletkalarimiz bor, o'sha kimyoviy vositalarimiz, o'shalardan foydalangan holda zararsizlantirish
ishlarni olib boramiz. Hozirgi kunda aluminiy fosfat preparatidan foydalanib, zararsizlantirish ishlari olib borilmoqda. Omborxonada bo'lgan barcha zararkunanda nafas oladigan hasharotlarni barchasini yo'q qiladi-da, o'ldiradi. Bu aluminiy fosfat nafas olgan jonzotlarni yo'qotish xususiyatiga ega. Bu har bir metr kubiga qarab qo'yiladi. Masalan, bo'sh omborxonalarga 1 kubometriga 3 gramdan, mahsulot turiga qarab 5 gram, 6 gramdan metr kubiga qarab qo'yiladi. Bu dori qo'yilgandan keyin reaksiyaga qo'yilgan zahoti bir 10 minut ichida reaksiya kirish boshlanib, kamida 3 kun 72 soat qo'yilishi kerak. Kamida 3 kun turadi bu. Buni qo'yilgandan keyin hech qanaqa odam yo'q, jonzotlar ham kirish mumkin emas. Xona plombalanadi, pechatlanib, 3 kundan keyin kelib ochilib, keyin olib tashlanadi. Tagida qoldiqlar, kullar. Keyin 3 kundan keyin o'sha zararsizlantirib, tekshirilib, indikatorlar o'lganiga ishonch hosil qilib, o'lgan bo'lsa 100% keyin zararsizlantirish dalolatnomasi yozib rasmiylashtirib beriladi tadbirkorga. Bog'larni zararkunandalardan himoya qilishda fumigatsiya muhim ahamiyat kasb etadi. Masalan, birgina mevali bog'larda olma qurti, sharq mevaxo'ri, shiralar, kuyalar, qalqondorlar kabi zararkunandalarning 200 dan ziyod turi uchraydi va ular hosilni 70-80% gacha zararlaydi. Toshkent viloyatida manzarali va mevali daraxtlar mana bunday zamonaviy uskunalardan foydalangan holda fumigatsiya qilinmoqda. Bu apparatimiz afzallik tomonlari yangi texnologiyalar asosida yaratilgan, juda ham afzal, ham kam xarj. Bunda bizga dizel yoqilg'isi, karbofos 50% emulsiya konsentrat va deltametrin dori aralashmalaridan foydalanamiz. 6ga 1 musbatda qo'yiladi. Bu dorilarimiz asosan manzarali daraxtlarga, o't o'simliklarga, archalarga, archalarga sepiladi. Bunda o'sha archaning sumon qurti, archaning sumon qurti, shiralarga, bundan tashqari o'sha daraxt manzarali daraxtlarni yetkazadigan zararkunandalarga o'ldirishda yaxshi foyda beradi. Dizel yoqilg'isini aralashtirishimizga asosiy sabab 6ga 1 musbatda o'sha tutunni chiqazib berishi va o'sha dorini qo'ygan deltametrin va karbofosni parchalab o'sha nimaga sepayotgan bo'lsak, o'shanga yetkazib berishga juda ham katta foyda degan. Insonga yeydigan mahsulotlarga zarari yo'q bo'lgani uchun bu apparatdan foydalanamiz.